Dersimizin birinci kısmını başlayalımız bu mesela. Dersimizin birinci kısmı gramatik mavzu buladı. Gramatik mavzusu da birinci bölü söz türkümleri boyunca ders uçtu başlayalımız. Söz türkümlerden başlayalımız birinci mavzuyumuzu. Demek birinci söz türkümü örgən edilen söz türkümümüz bu ot buladı. Yani noun. Ot söz türkümü. Özbek dilidagi ot söz türkümü haqida gaplashib o'tib ketamiz bugungi darsimizda. O'rganib olishimiz kerak. Ot söz türkümü. Demek ot söz türkümü nima? Demek özbek tilida ot 3 xil savolga javob bo'ladi. Who? Ya'ni kim? What? Yani nima? Va uchinchisi where? Yani qayer? Mana shu uchta savolga javob bo'lishi kerak ot so'z turkumi. Kim, nima va qayer savollariga javob bo'ladi. Misol yozamiz. Who, kim? Atoqli otlardan Tom. Kim, ha? Yoki kasblar bo'lishi mumkin. Doctor. Yoki yana bir boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Ot driver. Kim? Nima? Nima degan so'roq ingliz tilida narsalarga nisbatan va hayvonlarga nisbatan beriladi. Narsalar computer yoki hayvon cat or dog. Cat mushuk, dog esa it hisoblanadi. Qayer so'roviga javob beramiz. Atoqli ot. Birinchi navbatda atoqli otlardan boshlaymiz. Masalan, Tashkent. Tashkent yoki joy nomlari bo'lishi mumkin. Masalan, village. Qayer? Qishloq. Qayer? City. Shahar. Hozir citylar ko'p-a? Akai city, yana qanaqa citylarmi? Nasıl city, nasıl city. Hamma city'le bas bitmiyor hamma yol. Demek ki, mana shunda so'roqlarga javob bo'lishi kerak. Ot so'z turkumi, noun. Mana shu so'roqlarga nima qilinadi? Javob bo'ladi. Endi, ot so'z turkumini quyidagi ikkiga bo'lib o'rganamiz. Ikkiga bo'lib o'rganamiz. Otlar ikki xil bo'ladi. Countable. Countable sanaladigan. Uncountable sanalmaydigan. Sanaladigan va sanalmaydigan. Sanaladigan otlar, donalab sanash mumkin bo'lgan otlardir. Donalab sanash mumkin bo'lgan otlardir. Ya'ni ularni sanash mumkin. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta sanog'i bor. Sanalmaydigan otlar esa ularni sanog'i yo'q. Birinchi farqi. Ikkinchi farqi. Sanaladigan otlarni agar bo'laklarga bo'ladigan bo'lsak, bo'lagi u otni bir butunligini yo'qotib qo'yishi mumkin. Sanalmaydigan otlarda esa bo'laklarga bo'lgan taqdirimizda ham uni nomini o'zgartirmaydi, butunligini yo'qotmaydi. Endi masalaga hozir nimalar beraman va uni sanaladi yoki sanalmaydi holatini o'rganib ketamiz. Oddiy so'zlardan boshlaymiz. Book. Kitob so'zi sanaladimi, sanalmaydimi? Bu ot sanaladi. Countable. Sanaladi albatta. Endi apple. Olma. Sanaladi. Countable. Sanaladi. Endi qarang. Keyingi so'zga qarang. Meat. Go'sht. Bu so'z uncountable, ya'ni sanalmaydigan ot hisoblanadi. Sanalmaydigan ot hisoblanadi. Sizlar yozishlaringiz shart emas, faqat kuzatib tursalaringiz ham bo'laveradi. Meat demak sanalmaydigan ot.
Endi qarang, agar ba'zilar savol beradi-da, teacher so'zi sanaladimi, sanalmaydimi? Nimaga sanalmaydi? Albatta sanaladi. Chunki o'qituvchilarni biz sanaymiz. To'g'rimi? Maktabda nechta o'qituvchi ishlaydi? 20 ta o'qituvchi yoki 15 ta o'qituvchi deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Sanaladigan otlar, sanalmaydigan otlar mana shunday tartibda bo'ladi. Endi ba'zi sanaladi deb o'ylagan otlarimiz ham sanalmasligi mumkin. Masalan, pul so'zi sanalmaydi. Pul so'zi money, pul so'zi sanalmaydi. Nega degan savolga qisqacha javob berib ketaman. Pulni kuplyuralar, masalan, dollar sifatida yoki so'm sifatida sanash mumkin. Biz agar yosh bolachaga pul bersangiz, nechta puling bor desangiz, 200 so'm pulim bor demaydi. 2 ta pulim bor, 3 ta pulim bor, 10 ta pulim bor deydi. Uni aql o'sha sanash o'sha, o'sha pulni qog'ozini sanash. Biz uni so'mlab sanaymiz yoki dollarlab sanaymiz yoki shunga o'xshagan bir birliklar bilan sanaymiz. Pul so'zini umumiy ma'noda sanamaymiz. Yoki vaqt so'zi bo'lishi mumkin. Time. Vaqt so'zi ham sanalmaydi. Lekin uni ichidagi har bir birlik sanaladi. Uni ichidagi har bir birlik sanaladi. Nima degani u? Bu degani chunki masalan mana sekund sanaladi, minut sanaladi, soat sanaladi. Kun sanaladi, oy sanaladi, hafta sanaladi, masalan, yil sanaladi, asr sanaladi, lekin time so'zini o'zi sanamaydi. Ichidagini o'zi sanamaydi. Xo'p, endi yana masalan aytishimiz mumkin. Qanday so'zlarni aytishimiz mumkin? Sugar. Shakar. Shakar. Maladis. Hozir uni alohida to'xtalamiz. Qog'oz so'ziga sanalmaydi deb olaylik. Siz aytgan so'zni ham qo'shamiz, sugar so'zini. Bu ham sanalmaydi. Va hokazo, va hokazo. Demak, sanaladi, sanalmaydigan otlarni alohida o'rganib chiqdik. Endi sanaladigan otlarni turlarini, turlari emas, shakllarini o'rganamiz. Countable nouns. Countable nouns divided two types. Ikki xil ko'rinishga ega bo'ladi. Sanaladigan otlar iki xil ko'rinishga ega bo'ladi. Bular birinchi ko'rinishimiz singular. Ikkinchi ko'rinishi esa plural. Albatta, to'g'ri topdingiz. Birlik va ko'plik. Singular va plural. Birlik va ko'plik. Birlik bitta otni olamiz. Sanalmay sanaladigan otni olamiz. Countable noun'ni bitta olamiz. Teacher so'zini olamiz. Birligi teacher. Endi uni ko'pligini yasaymiz. Teacher. Ko'plik qo'shimchasi s qo'shimchasini qo'shish yordamida yasaladi. S qo'shimchasi o'zbek tilidagi lar. To'g'ri keladi. Lar, ya'ni o'qituvchilar. Teachers degani nima ekan? O'qituvchilar degani. Mana S qo'shimchasini qo'shamiz. Mana shunday nima qilamiz? O'rganamiz. Endi S qo'shish bo'yicha ba'zi bir tavsiyalar bor. Shu tavsiyalarni o'rganib ketamiz. Buni alohida nimada guruhda alohida tushuntirib beraman. U tavsiyalarni o'rganib ketamiz. Mana shu yerga S qo'shish bo'yicha qoidalar deb yozib ketaylik. S qo'shish qoidalari. Buni alohida o'rgatib ketaman buni. Gruppada o'rgataman buni alohida. Biz boshqa narsani o'rganamiz. S qo'shish qoidalarini o'rgatib ketaman, yana bir marta esdan chiqib qolmasin. Alohida gruppaga tashaladi bu. Endi boshqa narsani o'rganib ketamiz. Bizda irregular plural bor. Now. Ya'ni bu S qo'shimchasini qo'shmasdan yasaladigan otlar haqidagi ma'lumot. S qo'shmasdan ko'plik shakllari yasaladigan otlar bu. Masalan, person. Ko'pligi people. Oh, foot. Feet. Oyoq, oyoqlar, ha? Men tarjimasini qisqa yozib ketaylik. Tarjimasini tushunmaydiganlar bo'lishi mumkin. Odam. Tushunasiz? Oyoq. Woman. Odam, odamlar, oyoq, oyoqlar.
pastga yozaman. Chekka deb qo'yay shuni. Demak, boshqa so'zlar, masalan, men. Ko'pligi ming. Erkaklar degani. Erkak erkaklari. Woman. Women. Ayol, ayollar. Kimni so'ziga o'chaman? Child. Ko'pligi children. Children. Bolalar. Hop. Futbitda aytdik, tuz. Tiz bu tish. Uni ko'pligi tiz bo'ladi. Tish va tishlar. Hop. Bundan tashqari hayvonlar bor, ba'zi hayvon turlari bor, ularni ko'plik qo'shimchalar ko'plik qo'shimchasi qo'shilmasdan yasaladi. Masalan, mouse. Ko'pligi mice. Sichqon. Z nimada sichqon deyiladi. Hop, undan tashqari yana qanaqa nima bo'lishi mumkin? Ox bor. Oh, buqa. Ko'pligi oxin. Buqa. Yana qaysi otlar bor? Sheep. Yo, ular o'zgarmaydigan otlarga kiradi. Ha, o'zgarmaydigan. O'zgarmaydi. Sheep, sheep, deer, deer, fish, fish. Ular o'zgarmaydigan otlarga kiradi. Ular ularni ko'plik va birlik shakllari bir xil. Ya'ni ko'pligi va birligi bir xil bo'lgan otlar, ya'ni bular sheep, ha? Deer, sheep bu qo'y, deer bu bug'u, ohu, ya'ni fish bor keyin, baliq. Bular qanaqa otlar ekan? Ko'pligi va birligi bir xil. Birligi ham, ko'pligi ham bir xil. Bir xil, ko'pligi va birligi bir xil bo'lgan otlar ekan. Bular esa ko'rinishi o'zgaradigan otlar hisoblanadi. Ularni o'rgandik. Endi keyingi holatga o'tamiz. Sanalmaydigan otlarga o'tamiz. Uncountable nouns. Divided five types. Beshta turga bo'lamiz. Hozir o'zim ham o'ylanib qoldim, beshtami, to'rttami deb. Five types. Beshta turga bo'lamiz. Demak, birinchisi foods. Qarang, oziq-ovqat mahsulotlari except oh. Fruits and vegetables. Ya'ni nimalar? Hop. Mevalar va sabzavotlardan tashqari boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini biz oziq-ovqat mahsulotlarini sanalmaydigan otlar sizga kiritamiz. Sugar, shakar sanalmaydi. Ot sanalmaydi. Shakar bo'lib qoldi. Nima o'zi to'g'rilaydi-da? Meat, halaytik, go'sht. Hop, yoki bread. Non sanalmaydigan otlar turlariga kiradi. Mana bu narsa qayerdan sanaladi? Az bir min. Hoş. Hazır bizde Cemşit kim? Cemşit bana sen duvarın mı hangi? Eshitaman. Hozir ana bu yozuvlar sizni anaqangiz bilan paydo bo'lib qolyapti-da, nimaga shunaqa? Tushunmadim. Sizning ismingiz bilan chiqib, nimadirlar yozilib ketib qolyapti-da.
Mayli, keyin aniqlik kiritamiz bunga. Sizlar ham ko'rdinglarmi pastda yozuvni, yashil yozuvni? Bunaqa chizilganga o'xshagan yashil yozuv turibdi-ku. Ha, chiqdi, chiqdi. Ha, ko'rdik. Chiqib qoldi-da. O'zim hayron bo'ldim, nimaga unaqa bo'lyapti? Ha, mayli, keyin aniqlik kiritamiz. Davom etaylik. Demak, qarang, mevalar va sabzavotlar sanaladi. Mevalar va sabzavotlar sanaladi. Nimalar esa oziq-ovqatlar, qolgan oziq-ovqat mahsulotlari sanalmaydi. Boshqa oziq-ovqat mahsulotlari. Nonni ham sanamaymiz. Nonni sanalmasligining sababi non umumiy ko'rinishda non. Uni alohida-alohida nima turlari bor. Masalan, baton yoki hali burka deymiz biz, obinon yoki samarqand non deb turlari bor. Har xil turlari bor. Ular bo'lganligi uchun uni alohida-alohida turlar deb aytganimiz uchun nonni umumiy qilib sanamaymiz deb kiritilgan. Uni alohida boshqacha ko'rinishda sanash mumkin. U haqida ham ma'lumot beraman. Hop, endi keyingisi liquids. Yoki boshqacha aytganda suyuqliklar. Suyuqlik mahsulotlarini sanamaymiz. Water, milk, yoki juice. Bular ichadiganlar, ichmaydiganlari ham bor. Petrol, benzin yoki oil, neft. Bular sanalmaydi. Buni lug'atini beraman, ashuncha lug'atlarni yozib ketmayapman. E'tiborli bo'linglar. Kelinglar lug'at bermay qo'yaveramiz, lug'atga ham ko'p vaqt ketib qoladi. Shuning uchun lug'atini alohida beraman. Lug'ati bor. Xo'p, undan tashqari keyingi turga o'tamiz. Material. Materiallar. Material degani bu qurilish materiallari, biror narsani qurilishga ketadigan materiallar yoki biror narsani paydo bo'lishi uchun ketgan material. Qog'oz, yog'och, oltin yoki kumush. Va hokazo. Sement yoki temir va hokazo narsalar. Beshinchisi. Xo'p, undan tashqari yana boshqa nimalarimiz bor. Keyingi turimiz abstrakt. Mavhum otlar. Insonning yuragi va miyasi orqali sezadigan otlari. Sizlar yaxshi ko'radigan, sizlar biladigan ot. Masalan, tarjimasini hamma bilsa kerak. Ha? Bilim. Bo'ldi. Yonimda yana bitta o'rgatuvchi bor. Ya, bo'ldi. Bilim. Ha, bo'ldi. Bilim. O'rgatib olay. Xo'p, bilim, tinchlik, sevgi, masalan, do'stlik yoki qanday qilishimiz mumkin. Hokazo, hokazo. Undan tashqari yana boshqa otlar bor. Ularni azris deymiz. Bular u turkumga kirmaydi. Eng kuchli o'rganadiganimiz mana shu bo'lish kerak. Azris, ya'ni boshqa otlar turkumi. Xo'p, qaysi otlar bo'lishi mumkin bular? Masalan, odamni sochi sanalmaydi. Hali aytganimdek pul sanalmaydi. Xo'p, baggage. Ya'ni insonning yuki yoki luggage so'zi sanalmaydi. Xo'p, yuk ma'nosida keladi bu bagaj. Mana o'zi o'qilishi ham baggage, bagaj ma'nosida keladi. Xo'p, ob-havo sanalmaydi. Mebel so'zi sanalmaydi. Mama. Mama qaya? Bitta. Mebel so'zi yoki advice, maslahat so'zlari yoki information so'zi. Hey. Ders o'tdikmi online? Ma'lumot. Kimdir tuzadi? Sanalmaydi. Biroz mikrofoningizni o'chirib oling. Demak, information so'zlari nima qilmas ekan? Sanalmas. Ular sanalmaydigan otlar deb ataladi. Uzat ketadi. Eshitib ko'ringlar bilasiz. Yo'sana singil suv. Jingirsa dasmaxir?
Tushunarliga, demak, mana shu so'zlarimiz sanalmaydi. Xo'p, bu otlarimizni sanalmaydigan otlar deb ataymiz. Demak, bu grammatik mavzuyimiz edi. Demak, bugun o'rgangan otlar. Xo'p, bugun sanaladigan, sanalmaydigan otlar haqida gaplashdik.